Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xo'p, do'konimizga yana yangiliklarimiz keldi. Birin kecha обзор ni qilamiz. Videomiz keng tarqalishi uchun layk, подписка yozib qo'yishingizni so'raymiz. Bitta narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Ko'rib baho bering. Xo'p, запас li Serenamiz kelgan. Качество si ham o'ta zo'r. Va bunimizni narxini 150 ming so'mdan qilib beramiz. Bemalol kelib do'konimizdan xarid qilaverasizlar. Xo'p, telefon magnitlarimiz o'sha eng kuchligi temirligi bo'ladi. Narxini 60 ming so'mdan qilib beramiz. Bemalol kelib xarid qilaverasizlar. Xo'p, holderni узкий si temirli bo'ladi. Bunisi 50 ming so'mdan narxi. Xo'p, oynaga nomer yozig'i tabloyimiz kelgan. Narxi 35 ming so'mdan. Xo'p, bundan buyog'i juda kerakli narsa, issiq sovuq qiladigan tefalimizdan keyin stakanni solib qo'y, баночный suvlarni solib qo'ysangiz, yozda ham isib ketmaydi, mazza bo'lib turadi, mashinani стаканчик siga tushadi. Xo'p, bunimizni narxini 280 ming so'm qilib beramiz. Xo'sh, Kobul suv datchiklar, universal suv datchiklarimiz kelgan, effekti zo'r. Hamma mashinaga ketaveradi. Ichida termodatchiklari ham bo'ladi. Hamma mashinaga universal размер. Xo'p, bularimizni narxini 200 ming, 100 ming so'mdan qilib beramiz. Xo'p, oddiy magnitlarimiz 15 ming so'mdan. Xo'p, Bluetooth MP3 fleshka tushadigan narx 40 ming so'mdan qilib beramiz. Plafon diodlarimiz hamma mashinaga kelgan. Xo'p, Lasettiniki 30 ming so'm, qolgan mashinalarniki 20 ming so'mdan. Xo'p, Serenamiz kelgan, 600 talik, 1200 talik, o'sha американский si bo'ladi. Effekti ham, chiqishlari ham o'ta zo'r. O'zi komplektida kabel, mabel, зарядный, hamma narsasi komplekt bo'ladi. Ovozlari ham o'ta kuchli. Xo'p, bunimizni narxini 500 ming so'm qilib beramiz. Bemalol kelib do'konimizdan xarid qilaverasizlar. Videomiz kengroq tarqalishi uchun layk, подписка o'sib qo'yishni unutmasizlar. Xo'p, tomga lokatorlarimiz ko'ringlar uchun. O'zi Serenaligi bo'ladi. Ovozi ham baland chiqadi, мигалка si aylanadi. Xo'p, bunimizni narxini 200 ming so'mdan qilib beramiz. Xo'p, yozgi ventilyatorlar, bu sezon keldi, effekti ham o'ta zo'r beradi. Bu ikkitalik bo'ladi. Sho'ba desa ham yaxshi. Xo'p, bunimizni narxini 120 ming so'mdan qilib beramiz. Kim shunaqa aksiyat tovarlar kerak bo'lsa, bemalol do'konimizga kelib xarid qilishingiz mumkin. Manzilimiz Namangan shahar, Lolli jahon bozori, A59 do'kon. E'tiboringiz uchun rahmat.